Assalomu alaykum. Yangi kulgu YouTube kanalini obunachilari. Bizi o'sha Farg'onada birinchi bergan konsertlarimiz, ko'rsatuvlarimiz aynan o'sha yangi kulgu orqali xalqimizga taqdim etilgan. Yangi kulguni o'zimiz ham obunachisimiz, kuzatuvchisimiz. Nima demoqchiman? Yangi kulgu obunachilariga, umuman yangi kulgu kanalini komandasiga biz ham sherikmiz. Omad tilaymiz va shu joyida kichkinagina murojaatim bor. O'rtoqlar, Mediapark juda katta battle e'lon qilgan. Eng kuchli viner blogerni aniqlash uchun 7-chi kuni final, xudo xolasi 7 avgust kuni bu finalga chiqish arafasidamiz. Faqatgina ozgina ovozlaringiz kerak bo'ladi bizga. 20 sekund vaqtlaringizni ayamasdan mana shu pastda turgan silkaga, Telegram botga kirib, Elmurod Haqnazarov degan joyiga 3 sekund vaqtlaringiz ketadi. Ovozlaringizni berib qo'ysalaringiz juda xursand bo'lamiz. Va albatta hammalaringizga oldindan o'zimi, komandamni nomidan o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Yangi kulgu komandasiga, Yangi kulgu kanaliga faqatgina omad tilayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.